Assalamu alaikum hörmətli aziz qarindoshlar. Men Tayirmin Uyg'uriyam. Bu Uyg'ur ruhi programmasining 3-qismi. Bu sonimizda biz Uyg'ur Xitoy axborot urushida zodi kim yengdi? Bu urushni davomlashtirish kerakmi yo'qmi degan temada o'ylaganlarimizni sizlar bilan o'rtoqlashamiz. 2017 yil boshida Xitoy Kompartiyasining Uyg'ur millatiga qaratgan tarixiy qabih jinoyatlari axborot vositalaridan xabar qilingandan boshlab ta hozirgacha Uyg'ur masalasi xalqaro kun tartibida eng oldingi temalardan biri bo'lib kelmoqda. Xitoy Kommunistik Partiyasi Uyg'urlarga qaratgan lagerlar va undan boshqa asılmasiya qilish, qirg'in qilish jinoyatini boshlagandan tortib, o'zining bu qadar jinoyatlarning xalqaro axborot vositalarida oshkora bo'lganligini, dunyoning bu qadar qattiq inkos qaytarganligini, xalqarodagi Uyg'urlarning bu qadar aktiv harakatga qo'shilganini qat'iy o'ylamagan. Buni qanday bilasiz? 2018 yil yozda Washington Post'ning bir muxbiri men bilan bo'lgan uzun suhbatda u munolarni oshkorladi. Xitoy Kommunistik Partiyasi dastlabida biz bu jinoyatlarni xalqarodan yo'shirib qolmaymiz deb o'ylagan. Dunyo buni bilmay qoldi deb o'ylagan. Hatto chet eldagi Uyg'urlar o'zining urug' tuqqanligi uchun guvohlik bermaydi deb o'ylagan. Tadqiqotchilar, hukumatlar, tashkilotlar Uyg'urlar uchun bu qadar kuchli ovoz chiqarmaydi deb o'ylagan. Natija nima bo'ldi? Natijada xalqaro Uyg'urlarning kuchli inkosi, harakati, guvohlik berishi, lagerlardagi Uyg'urlarning chiqib u yerdagi voqealarni tafsiliy oshkorlash bilan xalqaro Uyg'urlar bilan bir maydonda turib, Xitoyga qarshi maydonda o'tdi. Xitoy garchi Birlashgan Millatlar Tashkilotida aran 50 davlat bilan Uyg'urlarga qarshi kuchli bir xitobnoma e'lon qilishga muvaffaq bo'lish yo'lini to'sib qo'ygan bo'lsin. 22 davlatning kuchli qarshilik bilan ta hozirgacha Birlashgan Millatlar Tashkiloti va xalqaro sahnalarda bo'libmi yaqinda qo'zilayotgan Arab davlatlarining Uyg'urlar uchun Xitoyga qarshi ifodalarini bildirishi. Masalan, Kuveyt, Yemen, Tunis, Falastin qatorliq davlatlardagi parlament a'zolari, savdogarlar, musulmonlar, imomlarning o'tirg'i chiqishi. Xalqarodagi o'zil qatorliq barliq cho'lponlarning Uyg'urlar tarafida turishi. Amerika boshidagi g'arb davlatlarininki bu Uyg'urlardan Uyg'ur millatini qo'llashdan iborat bu xil harakati faqat qonun bilan to'xtab qolmay, balki tashviqot sohasida kuchli o'rin turishi. Amerikadagi qonun loyihasining xalqarodagi Yevropadagi g'arb davlatlarininki qo'llashiga kirishishi. Bo'libmi Germaniyadami Magnitsky qonuninki ma'qullashga qarab yo'lga chiqishi. Yevropa ittifoqining Uyg'urlarni qo'llashi. Qatorliq alomatlarning hammasi Xitoy hukumatining intayin pas o'rnashib qolganini isbotlaydi. Shuni bilan Xitoy hukumati qanday inkoslarni qaytaryapti? Xitoy hukumati dunyoda o'zining jinoyatchi degan nomini qammaslik uchun tarixda Xi Jinping qatorliqlarniki mushu navbatlik hukumatning dunyo tarixida jinoyatchi deb xotir yozib qolmaslik uchun butun faoliyatlarni boshladi. Xitoyning Global Times, CGTN qatorliq axborot vositalari, Xitoy Tashqi ishlar ministrligi qatorliq o'rinlar bir tutash planlab Uyg'urlarningki aktivistlarini faoliyatini yolg'onga chiqarish uchun g'oyat zo'r tashviqot planlarini boshladi. Bu aslida ularning Uyg'urlarni qaralashga olib borayotgan burungi milliard dollarlik sommasiga qo'shilgan yangidan tashviqot ifodasi. Hammamizga ma'lum bo'lishi kerakki, Xitoy Kommunistik Partiyasi har qanday Uyg'urlarga qarshi faoliyatni chet eldagi elchixonalari, diplomatiya ministrligi, davlat bexatarlik idorasi va undan boshqa Birlashma Front, United Front qatorliq o'rinlar bilan birlikda qatorliq o'rinlar bilan hamkorlashib turib, Uyg'urlarni qaralash, Xitoy Kompartiyasining inoatini tiklash uchun xalqaro birlashmaga olib bordi. Undaqda Xitoylar vatan ichki Uyg'urlarga, chet eldagi Uyg'urlarga qarshi uchun qanday so'zlatdi? Vatan ichki Uyg'urlarni so'zlatish uchun chet ellarda o'tirga chiqib so'zlagan nurg'un Uyg'urlarning urug'liqlarini qo'yibdi. Bu Xitoyningki cho'ng ojizlikning isboti. Nurg'unlarni qo'yib bergandan keyin ularni urug' tuqqanlarga qarshi bayon e'lon qilib, biz salomat turyapmiz. Bizning tuqqanimiz yolg'onga qilibdi. deyish orqali o'zining ojizligini isbotladi. Mas'ud O'zilga bo'lgan Xitoy Tashqi ishlar ministrligi diplomatik va yumshoq so'z bilan javob qaytarishi Xitoyniki texnik ojizligini isbotladi. Zumrat Davud, Mehrigul Tursun, Dolqin Aysa, Rabiya Qodir xonim qatorliq aktiv oldiga chiqayotgan nurg'un faoliyatchimizniki urug' tuqqanlarni ularga qarshi so'zlatishi Xitoyning texnik ojizligini, bichorligini isbotlaydigan g'oyat zo'r uturvatganlik yana bir ifodasi. 2019 yil 11 oy va 12 oyning oldi keyinda o'tirga chiqqan
New York vaqt gazeti tarafidan e'lon qilingan 406 betlik Xitoyning maxfiy hujjati. Shundaqla xalqaro mustaqil tekshirish ittifoqi tarafidan e'lon qilingan bir qator hujjatlarning oshkorlanishi Xitoyningki Uyg'urlarga qarshi insonga qarshi jinoyat yuz bergan tarixiy isbot bo'lib qoldi. Buning uchun Xitoy puti ko'ygan to'qidek har yer tipirlashga boshladi. Angan xabarlarga qaraganda Chinchuango va uning yanındaki Zhuhai qadar maslahatchilari har kuni kechda yig'in ichib, bu isbotlarning o'tirg'i oshkorlanishiga sabab bo'lgan amaldorlarni tekshirishni va o'z atrofidagi barliq amaldorlarni gumonlashga boshlagan. Muhim amaldorlarni jazolagan. Hatto bular kechasi uxlayolmay, o'zining yana qaysi gaplariniki oshkorligi haqida qattiq andishaga tushgan. Qiziqarli yeri ba'zan Xitoylarning deyishicha, bular o'zining yuziga qachoqlab urib, yig'lab, aran uxlagan. Bu bizga nima bildiradi desa, Xitoy Kommunist partiyasining intayin ojiz bo'lganini kelgan isbotlaydi. Nima uchun? Chunki haqiqat Uyg'urlar tarafda, to'g'riliq Uyg'urlar tarafda. Xitoyning ojizligi bizga bir narsani bildiradi. Bizning to'g'riligimizni, bizning kuchli kelishimizni bildiradi. Dunyo bugungi kunda hamisha istak bilan, qurol bilan urush qilmaydi. Balki axborot bilan, media bilan, taratquv bilan, qalam bilan urush qiladi. Qalam va axborot urushi ba'zida qurolli urushdan nechasi ustun turadi. Xitoy milliard dollar pul xarjlab, necha 100 ming tadqiqotchilarni ishlatib turib, xalqaro va davlatchida ashlanmagan tashviqot usulini, unumini Uyg'urlar mag'lub qildi. Uyg'ur faoliyatchilari, tashviqotchilari, media tashkilotlarining unumi Xitoyningki milliard dollarlik harakatidan necha minglagan xodimlarini yeshib ketdi. Bu bizga harakatimizning davomlashtirishdan intayin to'g'ri ekanligini. Bundan keyin bu yo'lda umidsizlanmay, xalqaro bilan bir saf turib minishimizni isbotlaydi. Biz yaqindan beri Xitoyningki CGTN'da Uyg'urlarga qarshi ilib o'tgan tashkilot aslida yana bir narsani his qilamiz. Bular hammasi majburiy ekanligini dunyo tadqiqotchilar, kuzatchilar bilib yetdi. Tashkilotlar bular haqida obzorlarni e'lon qilib, buningga hech qanday xalqaro mustaqil tadqiqot organi, tashkilot va yoki axborot vositalari ularga moslashtirib, Xitoy hukumati rastavotibdi deydigan bir paketni, maqolani yoki qo'shilganini isbotlamadi. Hatto bir hukumatmi Xitoy Kompartiyasi qat'iy to'g'ri deganni mushu voqealar Xitoyning ichidagi qaytadan baho berib baxmadi. Bu demak Xitoyningki ojizligining yana bir isboti va bizning kuchli ekanligimizning isboti. Uyg'ur axborot urushida, Uyg'ur Xitoy axborot urushida Uyg'urlar yendi. Xitoylar mag'lub bo'ldi. Biz bu harakatni davomlashtiramiz, Xitoyning jinoyatini dunyoga fosh qilamiz. Xitoy bu qilmishidan voz kechib, jinoyatlarni e'tirof qilib, o'zining mas'ul xodimlarini butunlay jazolamaguncha, bizning barliq Uyg'ur tuqqanlarimizni azod qilmoqcha, qo'yib bermoqcha, Xitoyning bütün obro'yi dunyoda yer bilan yakson bo'lmoqcha Uyg'ur xalqi buni to'xtamasligimiz kerak. Sizlarga ko'p rahmat.